Assalomu alaykum qo'y qo'zi, qo'chqor ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Mana bunaqangi toza Hisor zotli qo'zi, qo'chqor ishqibozlari. Akalar, navbatdagi partiyamiz yetib kelgan. Juma sayyidil ayyom hammangizga muborak bo'lsin deya yangi videolarimizni boshlaymiz. Xo'p, soni akalar, bularni 10 bosh, bari qo'chqor, 5 oylik, 5 oylikdan o'tgan variant akalar. Xo'p, qo'chqorlarimiz akalar shu bugun soat kechqurungi 1da yetib keldi. Hali ovqat ham rostmana yegan yo'q, charchovi chiqqan yo'q. Ana shunday holatda akalar, xudo xolasa videoni olyapmiz. Behijolat aloqa chiqaverasizlar. Bular yana charchovi chiqib, o'ziga yo'g'ondan keyin yana ham tangillab qoladi akalar. Xo'p, qo'zini haqiqiy tikka dumba, yorma dumba, serdumba variantlari akalar. Olib maza qilib boqadigan 10 dona bir pachka akalar, bir kishini qo'chqori. Maza qilib olib, chiroyli baraka topasizlar inshaalloh. Xo'p, akalar, bularni bo'ladigan joyi, narxi hammani qiziqtiradigan joyi. Bir joyga akalar 3 million, 2 million 800, 2 million 900 narxi yo'q. 2 million 700 ming so'mdan bo'ladigan joyi akalar. Bir joyga akalar 2 million 700 ming so'mdan barakani aytamiz. Dastlabki xizmati vodiy bo'ylab Toshkentgacha akalar o'ylanmasdan qilib beramiz xudo xolasa. Akalar aloqa chiqaverasizlar, xudo xolasa qo'zlarni qilichlari kelgan. Badallari zo'r polvon qo'zlar hammasi mana akalar. Uzun uzun variant akalar. Aloqa chiqaverasizlar, ish bitadi akalar. Manzilimiz akalar Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'onda. Xo'p, nomer adreslar qoldiramiz, aloqa chiqaverasizlar akalar, xudo xolasa. Like bosib bittadan podpiska bo'lib qo'yish esdan chiqmasin akalar. Albatta o'zingizni bu qo'y haqida, buni narxi haqida bo'lgan fikringizni kommentariyada qoldirasizlar degan umiddamiz akalar. Aloqa chiqaverasizlar akalar, xudo xolasa 24 soat aloqadamiz.